Gemoroyni keltirib chiqaruvchi asosiy 3 ta sabablar haqida aytamiz. 3-chi sabab eng asosiysi. Birinchi sabab bu surunkali ich qatishi. Demak, surunkali ich qatishi bu ichakni faoliyatini, peristaltikasini pasayishi natijasida kelib chiqishi mumkin. Ichakning devorida axlatni o'tkazuvchanligini ta'sir qiladigan to'siqlar bog'ligi natijasida kelib chiqishi mumkin va bemorda noto'g'ri ovqatlanish natijasida xamirli ovqatlarni, non mahsulotlarini ko'p iste'mol qilish natijasida kelib chiquvchi ich qatish bo'lishi mumkin. Va bu ich qatish natijasida ichaklarda kuchli mexanik zo'riqish oqibatida gemoroy tugulari kattalashadi va ularda klinik simptomlar paydo bo'ladi. Ya'ni qon ketish, og'riq, gemoroy tugullarini deshana chiqib qolishi. Ikkinchi sabablarimizdan biri esa bu achchiq, sho'r ovqatlarni sevib iste'mol qiluvchi insonlarda gemoroy kasalligiga moyillik katta bo'ladi. Bundan tashqari, erkaklarimizda spirtli ichimliklarni sevib iste'mol qiluvchi insonlardan gemoroy kasalligiga chalinish ehtimoli yuqori darajada bo'ladi. Sababi achchiq, sho'r mahsulotlar va spirtli ichimliklar kavernoz tanachalardagi qon aylanishini kuchaytiradi va shu joydagi gemoroy tugullarining kattalashishini va bularda klinik simptomlar paydo bo'lishini sabab bo'ladi. Uchinchi asosiy sabablarimizdan biri erkaklarimizda jismoniy nagruzka ta'sirida, ya'ni erkaklarimizda og'ir yuk ko'tarish va og'ir jismoniy faollik bilan shug'ullanish, ko'p og'ir narsalarni ko'tarib, shu sohada kavernoz tanachalardagi bosim oshadi va ularda kattalashish va ularda qanash belgilari paydo bo'ladi. Ayollarimizda esa asosan homiladorlik va tug'ruq jarayonining og'ir kechishi oqibatida gemoroy kasalliklarining belgilari paydo bo'ladi. Yanada ko'p o'tirib ishlaydigan insonlarda va kam harakat insonlarda gemoroy kasalligi kelib chiqishi boshqa insonlarga nisbatan foizi ko'proq bo'ladi. Gemoroy kasalligini qaytalanishi va uni takroriy bo'lishi haqida ko'p so'rabdilar. Gemoroy kasalligi agarda narkoz ostida to'liq oxirigacha mayda gemoroy tugullargacha go'ydirilsa yoki olib tashlansa, gemoroy kasalligi hech qachon qaytadan bo'lmaydi.